Mani kechirasiz da men bu inson o'zining yurtimdan ekanligini bilganim yo'q. Avvalambo, men shu ko'chada bir ayol sotib turgandi. Ayoldan qo'lidan olib, shuni o'rtasidan foydalanmoqchi bo'ldi. Iltimos, mani kechiring. İctimoiy tarmoqlarda birovning erini o'zining eri sifatida tanishtirib, mana bunday rasmlar orqali tilanchilik qilayotgan ayolning aks etgan videosi tarqaldi. Holat bo'yicha biz batafsil ma'lumot olish uchun mazkur bemorning uylariga tashrif buyurdik va haqiqatan holat qanday bo'lgani haqida ma'lumot olamiz. Buxoro viloyati Romitan tumani Xofizrabot mahalla fuqarolar yig'ini Taylo qishlog'ida istiqomat qilib kelayotgan Nurali aka Asadov mana bir oydan oshibdiki, buyrak yetishmovchiligi kasalligi bilan og'rinib keladi. Mazkur bemorning operatsiya va muolajalariga mablag' yig'ish maqsadida Telegram guruhi ochilib, ihson pullari yig'ilib kelinmoqda. Besh qo'l baravar emas deganlaridek firibgar ayol bemorning boshiga tushgan og'ir sinovdan foydalanmoqchi bo'ldi. Gap shundaki, ayblanuvchi ayol ijtimoiy tarmoqlar orqali bemorning fotosuratini olib, go'yoki o'zining eri ekanligini ta'kidlab, katta masjid darvozasi tagida turib, tilanchilik qilib kelgan. Ammo uning qing'ir ishlari uzoqqa bormadi. Oldiga bordim, "Bu senga kim bo'ladi?" dedim. "Erim" dedi. "Kim? Aniq eringmi?" dedim. "Erim" dedi. "Nima bo'lgan?" dedim. "Jigar serozi" dedi. "Qayra yotibdi" dedim. "Ha, ana shofir konga" dedi. "Sani esing joydam" dedi. "U meni akam biladi" dedim. "U bu kishi jigar serozi emas, bu yurak yetishmovchiligi bilan. Sen bunu Telegramlardan olgansan" dedi. "Yo'q, meni erim nima menga tuhmat qilibsan" deb urushib ketdi. "Men aytdim, o'zim shuni isbotlab berib bilsam" dedim. "Sen nima bilasan" dedi. O'g'li yomon yig'lab, yomon ahvolga tushirdi dedi. "Kechirdik, ish qilib xaltaga pul yig'gan ekan. Keyin olmadik, berib uzatdikki farzandlari uchun. Mayli, Alloh qarab turibdi-ku." Ma'lum bo'lishicha, hozirda holat yuzasidan ichki ishlar organlari tomonidan tergov harakatlari olib borilmoqda. Qonun ustuvor ekan, hech qanday jinoyat jazosiz qolmaydi. Ushbu holat barchamizga dars bo'lishi kerak. Birovning boshiga tushgan og'ir kulfatdan o'z manfaatlari yo'lida foydalanish uchun inson qay darajada vijdonsiz bo'lishi kerak. Bu oilaga hozirda qanchalar mushkul bo'layotgani faqat o'zlariga ayon. Og'ir ahvolda, og'izlardan qon qilib, burunlardan qonib, qonlar to'xtab, bu kishini biz tuman kasalxonasiga yetdik. Tuman kasalxonasiga ko'rib, doktorlar, ana Xudoga shukr, olayam rahmat shu doktorlarga. Siraz reanimatsiyonda olishdi bu kishini. Ehson gruppalari ochdi. Endi majburman shu gruppani ochishga. Endi xo'jayinim bunday ahvolda 4 nafar farzandim uchun qilib. Rossiyada stroykada ishladim. Moykada ishladim. Bir köprik, mostlarda işledim. Şu ömür oy doğumda işledim. Bu kasal sezmagan ekan man. Birden tösatdan yıkıldım. Bu man uçun kutulmagan olat bölüp oldu. Töşekte yatım man bir oy danıştı. Töt kızım var. Şula uçun tuzalıp ayakka turuştum koklayman. Şu ehsonlayız ayamanlar. Ehsonla bölüp de kollayız ilayım. Dert görmesin. Şu operasyon kılış kira yeterlice pul yığılma yoktu. Şu tezra operasyon böseydi bu azobadan kutlardım. 1983 yılda tug'ilgan 4 farzandning otasi Nurali Asadov muolajalari uchun saxovatli insonlarning yordamiga muhtoj. Zarur operatsiya o'tkazilishi uchun 15 ming AQSh dollari kerak. Hozirgi kunda butkul tuzalib ketishlari uchun ehson mablag'lari yig'ilishi davom etmoqda.